Sizler bilen Pascal dasturlash tiliga oid o'quv mashg'ulotlarini boshlaymiz. Dastlab chiziqli dasturlar bilan tanishamiz. Dastur ishga tushgandan so'ng birinchi xizmatchi so'z program so'zini kiritamiz. Program so'zidan so'ng bo'sh joy tashlanadi va dastur uchun biror nom kiritiladi. Dastur nomini kiritayotganda albatta lotin harflari bilan boshlanish kerak, undan so'ng boshqa belgilar, raqamlarni kiritish mumkin bo'ladi. Dastur uchun ixtiyoriy nom berish mumkin. Odatda dasturga, dastur mazmuniga mos holatda nom kiritilishi kerak. Misol uchun biz dasturimizni amaliy 1 deb nom deymiz. Dastur nomi tugagandan so'ng satr oxirida nuqta virgul beriladi. Bu nuqta virgul belgisi shuni anglatadiki, demak dasturdagi satr tugaganini bildiradi. Enter klavishini bosamiz. Yangi satrga o'tiladi. Endi esa qanday dastur tuzishimiz kerakligini aniqlab olamiz. Buning uchun oldindan tayyorlangan misolimizga o'tamiz. Ya bizga berilyapti 4 burchakning yuzi va tomonini hisoblovchi dastur tuzing. Foydalanuvchi 4 burchakning tomonlari A, B butun sonlarni kiritadi. Natijada 4 burchakning yuzi va perimetri shu formulalar asosida hisoblanishi kerak. Dasturga qaytamiz. Demak, dasturda o'zgarishlarni e'lon qilish uchun var xizmat so'zidan foydalaniladi. So'ngra yangi satrga o'tamizda dasturimizda qanday o'zgarishlar ishtirok etyapti. Demak, dasturimizda A, B butun sonlar, S, P o'zgarishining qiymatlari, ya'ni natijalar ishtirok etyapti. Bularning barchasi butun sonlarga to'g'ri keladi. Demak, A, B, P, S. İki nuqtadan so'ng o'zgaruvchining tipi e'lon qilinadi. O'zgaruvchining tipidan maqsad hamma dasturda bo'lgani kabi Pascal dasturida ham o'zgaruvchilar tipi mavjud. Ular xotiradan o'zlariga mos ravishda xotiradan joyini egallaydi. Demak, integer tipni bersak, butun tipni bersak bu xotiradan 4 bayt joyini egallaydi. Agar dasturimizda haqiqiy sonlar ishtirok etayotgan bo'lsa, real so'zi kiritiladi. Shunda dasturdagi o'zgaruvchilar haqiqiy sonlarni qabul qilayotgan bo'ladi. Haqiqiy sonlarni eslatib o'tamiz. 4.8, 9.5, -3.8 va hokazo sonlar bo'lishi mumkin. Butun sonlar esa 4, 5, 12, -9, -15 va hokazo sonlar bo'lishi mumkin. Demak, bizning misolimizda faqat butun sonlar ishtirok etadi. Shuning uchun integer o'zgaruvchi tipini e'lon qilamiz. Enter klavishini bosamiz. Endi esa dasturni boshlash uchun begin xizmatchi so'zini kiritamiz. Enter klavishini bosamiz. Begin xizmat so'zidan so'ng dasturimiz qanday hisoblashlarni bajarishini bilib olishimiz kerak. Buning uchun yana masalaga qaytamiz. Demak, dastlab biz A ni B ga ko'paytirib, S yuzani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, S o'zgaruvchi 2 nuqta teng. Demak, bu ifoda shuni bildiradiki, o'zlashtirish farmoyishi bo'lib, nuqta, 2 nuqta va tenglik belgisi. O'ng tomondagi hisoblashlar bajarilgandan so'ng uning qiymati chap tomonda turgan o'zgaruvchiga o'zlashtiradi. Demak, bizning misolimizda S o'zgaruvchiga o'zlashtirish kerak. Demak, 4 burchakning tomonlari A ni B ga ko'paytirsak, 100 ni hisoblaydi, qiymatni esa S o'zgaruvchiga o'zlashtiriladi. Satr oxirida nuqta virgul qo'yiladi. Eslatib o'tamiz, har bir satrda ko'ryapmiz, nuqta virgul bilan tugatilyapti, faqat xizmat so'zlarida va begin so'zidan so'ng esa bunaqa nuqta virgul belgisi qo'yilmaydi. Buni eslab qolishingizni so'raymiz. Endi esa ikkinchi qiymatni hisoblashimiz kerak, ya'ni perimetrni. Ya'ni misolimizga qaytamizda, perimetr A plus B ni yig'indisini 2 ga ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Ya'ni formula shundan iborat. Demak, P o'zgaruvchini hisoblash uchun
formadan foydalanamiz. Satır oxirida albatta nuqta belgi qo'yiladi. Endi esa o'zgaruvchilarni e'lon qilishimiz kerak. Buning uchun qiymatlarni kiritish uchun read buyrug'idan foydalanamiz. Read. So'ngra qavs ochamizda bizga nimalar ma'lum? Demak, misolimizdan ko'rinib turibdi. A, B tomonlar kiritilish kerak. So'ngra to'burchakning yuzi topiladi. Demak, bizga A, B sonlar aniq qiymatlar bo'ladi. Shuning uchun readga A va B sonlarni kiritamiz. Demak, read buyrug'i dasturda qaysi o'zgaruvchilarning qiymati kerak bo'lsa, shular kiritiladi. Endi o'zgaruvchilarni S va P o'zgaruvchilarining qiymatini ekranga chiqarish kerak. Buning uchun read buyrug'idan foydalanamiz. Demak, S va P ning qiymatlarini ekranga chiqarish uchun read buyrug'idan foydalanamiz. Read buyrug'ini yozamiz. Demak, qavsiga o'zgaruvchining qiymatini nomini kiritamiz. Ikkinchi readni beramiz. Qavsida P'ning qiymatini beramiz. Dasturni tugatish uchun end buyrug'idan foydalanamiz. End buyrug'idan so'ng dasturni tugatish uchun albatta nuqta qo'yilishi shart. Aks holda xatolikka uchraydi. Dasturni tekshirish va ishlatish uchun Выполнит программа, ya'ni F9 klavishini bosamiz. Undan oldin dastlabki pastga chiqarish poli mavjud, buni Ctrl Delete bilan tozalashimiz kerak. Mana chiqarish poli Ctrl Delete bilan tozalandi, endi dasturni ishga tushirishimiz mumkin bo'ladi. Выполнит programmani bajaramiz. Demak, dastur hech qanday xatolik yuz bermadi. U danih, ya'ni birinchi A ning qiymatini so'rayapti, undan so'ng Enter klavishi bilan kirsak, ikkinchi B ning qiymatini so'raydi. Misol uchun to'rtburchakning birinchi tomoni uchun, ya'ni A qiymati uchun ikki qiymatni kiritamiz. Enter klavishini bosamiz. Endi ikkinchi qiymat B ni kiritishimiz kerak, ya'ni to'rtburchakning ikkinchi tomoni 3 ni kiritamiz. Mana natijamiz chiqdi, 610 chiqdi. Bu aslida alohida son, ya'ni 6 va 10 raqamlari. Uning sababini tushuntiramiz. Chunki bu yerda write buyrug'i alohida yozilgan bilan kursor birinchi vrat buyrug'idan keyin ikkinchi vrat buyrug'i, ya'ni P ning qiymatini ekranga chiqaryapti. Shuning uchun natija 6 va 10 chiqqan. Ya'ni 610 bo'lib bitta yaxlit son sifatida ko'rinadi. Buni bartaraf etamiz. Birinchi vratga ln so'zini qo'shib qo'yamiz. Natijada S qiymat bitta satrga, kursor yangi satrga o'tadi-da P ning qiymatini boshqa satrdan chiqarib beradi. Demak, chiqarish polini Ctrl Delete bilan tozalab olamiz. Va dasturni ishga tushiramiz. Oldingi qiymatlarni aynan takrorlaymiz. 2, ikkinchi tomonga 3 qiymatni beramiz. Mana dasturimiz 6, demak, yuzasi 6 ga teng, perimetri 10 ga teng bo'lib chiqdi. Endi dasturni chiroyli ko'rinishga keltirish uchun bu yerda write ichidagi so'zlarga o'zgartirish kiritamiz buyruqlarga. Ya'ni apostrof ichida shu qiymatni beramiz. Demak, apostrof ichidagi S teng degan ifoda ekranga o'zgarish chiqadi, undan so'ng S ning qiymatini, ya'ni 6 degan sonni chiqarib beradi. Agar oldingi qiymatlarni qaytarsak, P ni ham xuddi shunga keltirib olamiz. So'ngra P o'zgaruvchini o'zini beramiz. Bu yerda farqlab olishimiz kerak, bu yerdagi P teng oddiy matn sifatida ishtirok etyapti, keyingi P esa o'zgaruvchini qiymati, ya'ni o'zgaruvchini bildiradi. Dasturni yana Ctrl Delete bilan polini tozalab olamizda, dasturni yana qaytadan ishga tushiramiz. Xuddi oldingidek yana o'sha qiymatlarni takrorlaymiz, chunki sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Demak, A ga 2 ni beramiz, B ga 3 ni beramiz. Mana ko'rib turganingizdek, S teng, undan so'ng 6 qiymat chiqarilyapti, P teng 10 qiymat chiqarilyapti. Bugungi mashg'ulotimizni shu bilan tamomlaymiz. Dasturni xotiraga olish uchun sahran knopkasini bosamiz. Biroq papka ochib, shu papkaga mashg'ulotlarni to'playamiz. Demak, amaliy mashg'ulotlar. Shu papkani ichiga
program bir nomda qoldirsa ham bo'ladi yoki amaliy deb o'zgartiramiz. Amaliy 1. Xotiraga olamiz. Demak, dastur nomi yuqorida paydo bo'ldi. Mana amaliy 1 kengaytmas past holatda xotiraga olindi. Bugungi mashg'ulotlarni tugallaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.